biz. 5-6 min pülü borge eki. 7 min pülü borge gelmiş. 7 min olur pülü borge. 2020 yıl cihintere bu kısıklarla elbette. 2018 yıl işlep çıkarılgen Amerikan keli. Jentre do'stlar, avtomashina xohlasa o'ta chiroyli qilib. Captiva'ni tur qilingani obunachilar sizlar navbatdagi ko'rsatadiganim 2012-yil. Jentre'ni 2021 5000 km yurgan ekan. Qarshilayinda ko'rib turganlar. Kelishtirib beriladi. Variant nasiyasi bo'ladi. Akamning nomerlari xohlasa aloqada. 2015-yilgi Cobalt'da do'stlar 100 000 km yurgan mokri asfalt rangligidan. 10100'ga berilmabdi. Usti yursa gaplashilmadi. Variantı nasiyası. Assalomu alaykum. Ko'rayotgan kanallaringiz Barakot Uz. İsmim talab oldi. Azizlar, Farg'onadan yana bir videoyimiz. Ko'rib borasizlar, ma'qul bo'ladigan umiddaman. Dehqon qatoridan Lacetti, Gentra, Cobalt. Endi mashina purishlardan ham bo'lgan. Xudo xolasa, variant so'ragan do'stlarimizga variantki. Barcha usulda sotib olish mumkin bo'lganlarni sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qildim. Videolarimiz ma'qul bo'lsa, like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz albatta. Dislike bosayotganlardan ham xafagarchilik yo'q. Ma'qul kelmagan bo'lsa albatta dislike bosib yoki kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar videoyimizni boshlaymiz. 2018-yil ishlab chiqarilgan Amerikan keli Gentra do'stlar, avtomashina xudo xolasa o'ta chiroyli qilib navorot qilindi. 3-chi pozitsiya avtomat. Ko'ringlar, 100% redline qilib qo'yildi. Probegini qancha dedi? 126 000 probegi bor. Balon holatlari chiroyli. Ma'lumotlar bilan yetkazamiz sizlarga endi. Salon lyuks knopkalar xrom qilindi, nakleyka yopishtirilgan biz 100% xrom qilingan. Baka o'ylab yukiladi. Oh, chexoldi ham lekin chiroyligidan taqilgan mana. Qiziqishga ko'rayotganlar bo'lsa ham bir maza qilishadi. Carazero audio tizimi, burayishlarimiz ham polnisti. 100% xrom qilindi. Barlari bor. Oldi orqasini ochamiz. Avtomat. Shunga siqopdi buni. Shuncha harakatga shuncha qilinmaganini qaranglar buni. 1.5 motor, gaz injektor, 4-chi pakalini, ABS sport, kondisioner, delkor, akkumulyator. Aka kraska chiziq biziqlari behijolati. Kraskalari toza. Redline hamma yo'g'ini. Osha qizil liniya yurgizib yuborilgan, Gentra yozuv atrofida ham. Gazi temir, orqa pollari chiroyli holatda bo'ladi. Optiralari bu. Akam buni narxini bir kelishtirib aytinglar endi. Eshitgan odam sanab yuboradigan qo'li, mashinaning holati, xudo xolasa gap bo'lishi mumkin emas. 13 ta tushib beramiz. Kamini qilib beramiz. Variant nasiyasi. Vaqti. O'zlar mingan mashinam tirikchilikmi aka? O'zlarini dehqonchilik mingan mashinalar ekan, 13 dan kamini qilib berilinadi. Aka bozorlaring bersin, salomat bo'linglar. Qiziqqanlar bo'lsa. Xo'p bo'ladi aka, do'stlar yana bitta Amerikan keligi bor ekan bu yerda, uni ham qo'yib yuboramiz. 2015-yildagi Gentra 3 avtomatidan ko'ringlar, ravon diskalar turibdi. Bu ravonmi aka o'zi? Ravon. Rostda ham ravon. Qancha yurdi? 190 000 km masofa bosib o'tdi. Xo'p, pulti, pulti bor ekan, mejigar pulti bor. 3 avtomatga qiziqqanlarga mana lyuks saloni. Bu joylarimiz matodan boshqa qilingan chiroyli qilib akvaprintlar bor, 4 ta chambarakli rul. Sedinji xollar zavodski o'ziniki. Barlari degandek tarpetka holatlari. 3 avtomat 2015 190 000 yurgan mashinaga salon holati yaxshi. Chumkalari bor ekan mashinamizda aka, motori, hadovoylari yaxshimi buni? Behijolati. 1.5 motori bor, injektor gazi bor ekan mana, ABS-lari bor, kondisionerlar. Delkor akkumulyator do'stlar yangi qo'yilibdi mana, ko'ringlar. Kraska pitno-mitnolar qanaqa aka? Qanotda bor, shopirlar eshigida bor. Ichib o'tmagan. Qanotda bor, shopir eshigida bormi? Shopir eshigi bilan ikkovsida kraskasi bor ekan, ichiga o'tmagan deyaptilar, ko'rsatib ko'rib olaverasizlar. Optiralari bor orqasida mana. Paralar qo'yildi. Gazi temir. Bismillah, zapaski tushmagan, orqa pollari chiroyli. Zapaskasi tushmabdi. Chumkalari eshiklar bilan orqa bagajlikda bor ekan. Xo'p, aka buni narxini kelishtirib aytaylik. 10 minut o'tib beramiz. Suvda ko'rdim aka. Qancha qildi bir chiqqan? 9300 ga ozroq qo'shsa kelishib olamizmi? 9300 ga do'stlar, yaxshi mashina. Misol uchun avtomat.
Xud şu ikinci pozitsiya bo'lib, kraskasi yo'q bo'lsa ham shunday bo'ladi-da. Avtomatda arzonrog'idan minaman deganlar bo'lsa, i tem bo'lay Ravon ekan, qiziqib savdolashib yurasizlar-li. Bu reklama emas, maslahat xolos. Telefon nomeri aytib bersang, 90li 588 588-3070 variant nasiyasi ham bo'ladi aka. Qiziqqanlar albatta aloqaga chiqasizlar, mashinaning holati yaxshiroq holatda. Endi albatta kraskasini ko'rsatib olinadi. Bozoringiz bersin aka, yaxshinda ko'rishaylik, salomat. Sentrani 2021 5000 km yurgan ekan. Qarshilayinda ko'rib turganlar, yangisidan olaman deganlar bo'lsa, diskalar chiroylidan qo'yib qo'yishgan. 3 avtomat elegant plus degani bo'ladi. 21 da menimcha. 3 avtomatlar hammasida abagrey signal bilan oynasi kichlari chiqyapti. Multi rul qo'yildi. Chexollar o'ziniki. Xudo xolasam registrator iPhone'dan 907 pult qo'yildi. Yo'q, 907 deboribdan, uzr do'stlar. Ezigar nomeri esimda yo'q. Pedallar xrom qilindi, vaki o'ylar bukiladi, shumka-pumka qilinmadi. Mashinani ancha-muncha tayyorlab qo'yilgan edi menga, mana. 1.5 avion motori bor, hamma esa konditsioner. Kimlardir holatlari yaxshi, yangi. Aka, dokumentlarda muammosi bo'lmaydimi? Generalni oldi sotdi, bitaveradi. Dokumentatsiyada muammo yo'q, nomer yetib bo'lsa shuna savollar tug'iladi, orqa holatlari. Yaxshi, chiroyli holatda. Chiziq biziq petnometnodan holimi? Petnometnolari yo'q, kraskalari. Toza mashina ekan, chiroyli qilib qo'yishibdi. Oqqa yaxshi yarashibdi u diskasi. Puli qancha endi aka buni kelishgan? Kelishtiramiz, kamini qilamiz. Nasiyasi varianti. Faqat naqd pul bilan. Boshqa mashina ham barter qilsak bo'ladi. 7-8 minlik mashinamiz bo'lsa, yangilamoqchi bo'lgan do'stlarimizga albatta aloqaga chiqish tavsiya qilaman. Nomerda aytib qo'ysang. 93 641 55 70. Bermaganingiz bo'ldi. Men aka bozorda savdo qildim. 14.5 ga bermadi, ustiga yursa gaplashamiz. 14500 ga qo'shaman deganlar albatta aloqaga chiqaverasizlar. 14500 ga berishmabdi. Mashinani endi anchamcha sarf xarajatini sarf hisob kitob qiladigan bo'lsa, diskga qo'yildi, pult qo'yildi. Anchamcha harakat qilindi mashina sarf xarajat demoqchiman, yumshoq balon. Yaxshi, bozoringizni bersan aka, salomat bo'ling. Ko'ringlar mashinani. Captiva'ni tur qilingani obunachilar, sizlarga navbatdagi ko'rsatadiganim 2012-yil tur qilinib avtomashina. Bu tirikchilikmi aka, dehqonchilikmi? Dehqonchilik. O'zingiz mingan mashinangiz, balonlari o'rta holatda, pul zaruriyatdan olib chiqilinibdi, demak sotiladi. Salon lyuks bo'lyapti. To'rtta chambarakli rul, audio sistema, climate control. Abagilev sediniya, kojinni salon, ashki holatlari yaxshi, chiroyli holatda. Video registrator, zadni kameralari ham bor. Buni tortsa ochiladi. Oldi, ochiq ekan o'zi. Aka, motor hadoyda nuqsoni yo'qmi? Shumkalari bo'lgan. Bismillah. Buni qopqog'i yo'q ekan. 3 avion bo'ladi, 2012-yillari. Xudo xolasa mana injektor gazlar qo'yilgan, zapravkasi oldida. Akamga shu savdo qilishyapti shekilli. Aka, motor hadoyida nuqsonlari yo'qmi? Men xijolati. Balon ayib ekan, haqiqatda. Motorlar qilindi. Men xijolat. Gazlari ustalikdan ikkita. 4-chi pakalina gaz. Kraskalari qanaqa aka? Mana tomon. Absijit qilingan. Polni absijit bo'ldi. Lak sepilganda o'zini rangi bilan buni qarang. 2 yil burun qilingan, mana o'ziniki qora, mana sef borgan. Sef borilgan. Demak, ko'rsatib olishadi uzr aka. Narxini kelishtirib aytinglar aka buni. 14000 bo'yapti. 14 bo'yatiladi. Oldi to'r qilingan ekan, orqasi uzun holatida qolgan. Bermaganingiz bo'ldimi aka? Savdo qildimmi? 11.5 ga bermayapsiz. Ustiga yursa gaplashamiz aka. Ustiga yursa gaplashamiz. Nasiyasi ham bo'ladimi aka buni 5-6 ming puli borga? Yo, bizaga puzar. Mashinaga batterga o'ynaveramiz. Batterga o'ynaveramiz. Xo'p, yaxshi. Dokumentlarini navbarni siqib beramiz. Nomeri ham chiroyli ekan. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishadi. Nomerda aytib qo'ysak ekan. 90li. 831 1144 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar mashina. Yaxshi holatda, dehqonlar qo'lida ekan. Akam bozoringizni bersin. Salomat bo'ling, yaxshi kunda ko'rishaylik. Qiziq ko'rsa bo'ladi endi, oldidan to'r qilib qo'yishgan ekan. 11.5 mingga berilmabdi. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Malibu 1 bor ekan, 100 ming km yuribdi. Ezobunachilar, Malibu 1 da ham birinchi pozitsiya adashmasam bu.
Balım otları bilen yetkizemiz sizlere. Balım holetleri yaxşı mı? Çarım ho. Adaşmasan balım ha, çarım ho yeki. Holeti yaxşı. Salonları bilen bir köremiz. Lüks salonu. Tiholle zaman tiski. Tepe gepeski. Elektrik tiski. Koyan cahayları. Mihani tiski. Başkarı oye. Ege. Barları zaman tiski. Maşına holet. Da holesi çıraylı. Şamdatçıya var eken. Kruskan trol bor. Yaxşı. Ozi unchalik hali urintirmay minilgan mashina ekan, orqa salonlari, ashkalarini ham bir ko'rsatib beraylik. Chiroyli, shumka-bumka qilinmadi. Motor hadoyi endi 100 ming yurgan mashina. Yaxshi bo'ladi albatta. Kitorabion motor, gaz zapravka oldida, injektor 4-inch paketini gazi bor. Daz akkumulyator yangi qo'yilibdi mashinaga. Oldi holatlari ham chiroyli, nima deydi? Ko'p gapirsa maqtash bo'lib qoladi. Qara minilgan mashina ekan. Kraskasi 10 tomo orqa qanotda kraskasi bor deyshdi. Ochig'i endi akam birma-bir bermay ma'lumotlarini o'zingiz berib oling shuni do'lar. Hammayli dedim. Hozir bir kalitni olib orqasini ham ochib ko'rsatib bey. Gazi bor edi buni. Bismillah. Orqasi ochindi. Mashinani uzunligini qaylay. Endi 50 da o'shga yetish qiyin bo'lyapti. Orqasi yazı temir, açıp görüşüp diyeyim beni. Oletler yaxşı. Raketkesi var, kapalları güzel. Baş kanatta kreskesi vardı işte, adaşmasam. Körsatıp körü olasıyla bir katar. Narhani kilişkeni kançaddi ya ki? 13 binden şu vereniz, kilişleri vereniz. Kilişleri verildi, variant nasiyası buladı. Akamın numarları daha olası alakalı, kızıkkalı olası. Telefon kılıyla, köpçeli soruya etti oldu. Narhani olası kilişleri telefon numar 97 661 9121 rakamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Mana bu birga xudo xolasa qiziqsa bo'ladi, chiroyli holatda ekan. 2012-yilgi Lacetti'ydi, 100 ming yurgani, qora sizlar. Qora ochig'ini aytsam, bugun Farg'onadan olganim yo'q edi. Mana tanlovi sizlarga bo'ladi. Kraskasi toza, o'z mingan mashinami tirikchilikmi aka? Dehqonchilik akami mingan mashinalar ekan. Munasile, bozorga mashina sig'imasdan mana endi ko'chadan sizlarga ko'rsatib o'tyapman. Xudo xolasa manfaatli bo'ladigan umiddaman sizlarga albatta. Tashqi holatlari yaxshi. Chexolni ko'rib o'tamiz. Oyoqdagi ko'riklari polimoliga yo'q. Zavodsiz yuzini kavralinida. Juda chambarakli rul, mejigar pul degandek. Hop. Bismillah. 1.8 abiyon motor. ABS bor, konditsioneri bor. Xohlasa mashina yaxshi. Aka, motorda nuqsonlari, chiqimlari yo'qmi? Yo'q. Motor-patorlari yaxshi. Egalaridan do'stlar. Ko'ringlar, kraskasi toza. Motor-patorda nuqsoni yo'q deyilyapti. Gaz sal kichkinaroq, temir. Mana orqa pollari chiroyli. Nafas balon bo'ladi. Aka buni narxini kelishtirib qancha aytyapmiz endi? Oladigan qilib. Aka 8 tevasida 8 tevasida kelishamiz. Nasiyasi, varianti, naqd pulga boshqa mashina olishimiz kerak. Boshqa mashina olish kerak. Dokumentlari davrni oldi-sotdi bo'ladi. Dokumentlarda muammo yo'q, davrni oldi-sotdisi bo'ladi. 8 tevarog'ida deyilyapti. Qiziqqan obunachilarimiz albatta bog'lanib ko'ringlar. Xaridorlar ham kelib ko'rishyapti buni. Telefon nomer 90290 76 74. 90290 76 74 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Mashina qaytdik aka. Quva. Quvaning mashinasi egalarida dehqonlarda turibdi. Biz esa bu tomondan yana bitikda so'rab ko'ramiz azizlar. 2019-yilgi Cobalt 47500 km yurgani. Choko rangda 4-chi pozitsiya avtomat aka bu. 4-chi pozitsiya avtomat. Balon holatlari o'ta chiroyli holatda. Eshigi bekagan bir. Aka, ravotini ochib yuboraylik. Eshigi qulf. Ungacha men qo'limdan kelgancha kraskasini ko'raman yo, kraskasi yo'q shekilli. Salon lyuks bo'ladi, chexol. Samatski o'ziniki avtomat karobka, fleshka ustiga audio sistemasi bor. Karpetka holatlari chiroyli oyoqdagi. O'sha bir zamonlar mashhur bo'lgan chimko'rikdan tashab qo'yishgan.
Yaxshi. Shumka pumkasi yo'q. 1.5 million motori. Holatlari xudo xolasa sizlarga yoqadigan. Energiya akkumulyator. Aka, bu o'zlar mingan mashinami, tirikchilikdami? Aka, tirikchilikmi, o'zlar mingan mashinami, aka? Dehqonchilik. Orqasini ham ochib yuborsiz, bir ko'rsatib beraman. Oldamli sofkasi. Chiroyli ekan, xudo xolasa. Aka, orqasini ochib yuborasiz. Dehqondan ko'bilt avtomatini minaman deganlar, mana benzindagisi, uni ustiga holatlari chiroyli, yangi mashina ekan desa bo'laveradi. Avtomat qancha rasot qiladi bilmadim, lekin mexanika bo'lganda benzinda minsa ham bo'lardi. Aka, buni kraska, chiziq, fiziq, vetnometnolari, toza mashina, narxini kelishtirib qancha aytyapsiz aka, oladigan qilib? 18 dan o'tib beramiz. Bermaganlar ham bo'ldimi aka savdoda? 10100 ga bermadi. 10100 ga berilmayapti. Usti yursa gaplashiladi. Varianti, nasiyasi, naqdga. Dokumentlar davrini soldi-sotdi bo'ladi. Dokumentlarda muammosi yo'q. Telefon nomeri aytib bersak aka. 99 605 605 0585 raqamlariga bog'lanasizlar. Avtomashina chiroyli, yaxshi holatda. Assalomu alaykum, omonmisizlar? Komünatçiler soğuda kalışıyordu ki salamlaşıp böyledik. Görüyorlar dostlar. 2015 yılki Kobalt'ta dostlar 100 bin kilometre yürüyen mokri asfalt rayonuna giden epike diskeler koymuştu maşineye. Oldu WS öfkere de uzgarışla bu. Körü mutamız. Balon haletleri. Yakşı yenge balon diseyen böyledi. Rüzgar şundan çıkıyordu mu? Tesla monitorları varken birinci pozisyon hafta maşini. Hani bunu ölçüreyi iletiyor mesela. Hop, Porsche dizaynda rul qo'yildi, tablo podsvetkalari oq qilinibdi, bir tomoni. Tesla monitorda aytdim, afishka holatlari yaxshi, barlari bor, chexol poli ko'rigi bor. Orqani ochadigan knopkasi adashmasam ishlamay qopdi. Kalitda bormi kalitda? Orqani ochadigan joyi yo'q ekan bunda. Hop, shumga-pumga qilinmadi aka, motori hada o'ylari yaxshimi buni? Motor hada o'yla. Yaxshi. 1.5 million motori bor, standart nitormiz, 5 konditsioner, pozitsiyasi, birinchi pozitsiya motori. Yaxshi dedik, qo'ydik. Kraska, chiziq biziqlari toza. Toza mashina. Kraskalari toza ekan. Gaz temirmi aka? Gazi temir. Orqa ko'rinishlari ochiqini aytsangiz, bagaj ochilmadi ekan. Sodadalar, shuning uchun chalg'itkim kelmadi. Kraskasi toza ekan u. Yazana temirligini so'radi. Aka, buni puli qancha endi bir kelishgani? Oladigan qilib. Har dorga aytgandek qilib. 87 dan o'tib beramiz. Nasiyasi, varianti, naqqa sotamiz. Naqqa sotamiz. Dokumentatsiya davrini soldi-sotdi. Bular dokumentlarda muammosi bo'lmaydi. Ma'lumotlarini yetkizib, qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib olasizlar. Nomerda aytib qo'ysak aka. Nomer bitta bu. 99 896 43 800 896 43 00 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Akalar, bozorlarni bersin. Charchamanglar, salomat bo'linglar. Do'xonasi mashina holati yaxshi, chiroyli holatda. 2014 yilgi Nexus 2 93 ming yurgan ekan, GSV rangda Nexus 2 ga juda ham chiroyli yarashadi shu rang obunachilar. Ma'lumotlari bilan yetkizamiz. Lyuks konditsioner aka. Mana holatlari, to'tta yangi baloni bor. Salonni ko'rsatamiz. Lyuks salon, chexol, oyoq tagida ko'rigi, uchta chambarakli rul. Ashifkalar, salon holatlari ham ancha chiroyli do'stlar. Endi to'g'ri so'z, ayniqsa shu Nexia'larda chiroyligini syomka qilgim keladi. Ko'pchilik bu narsalarimiz bilishadi, shuning uchun mana ilinganlarimdan biri desam ham bo'laveradi. Motori hada o'yda nuqsoni yo'qdir, hech qancha yurmayapti. Ekan motor avtomashina benzinda, akkumulyatorlar yangi qo'yildi. Konditsionerligidan. Bitta ozroq qashqachasi bor ekan, ko'z munchog'i. Qolgan joylari kraskalari qanaqa aka? Petno bor mashqani. Mashqanotda petnosi bor-a? Tushunarli. Dokumentatsiya davrini soldi sotdi. Bo'laveradi. Dokumentda muammosi yo'q. Qiziq ko'ramiz, mashina chiroyli yana, do'stlar. Qiziqadiganlar bo'lsa, albatta Nexia'ni muxlislari ham kanalimizda juda ham ko'p.
Kazir bo'lgan, hozir shu kunda yo'q. Kapron bo'lgan. Ha, nimasi? Metani kapron bo'lgan olib tashlandi. Tushunarli, orqa pollari juda ham go'zal do'stlar, gullar yetgan joyi yo'q. Hamma narsalar, sapaskalari yangi chiroyli holatda. Xo'p, aka, bu narxini kelishtirib aytinglar endi bir oladigan qilib. 6,5 mingdan tushiraman. 6,5 o'tib beramiz. Variant nasiya barter qilib beraman. Boshqa mashina ham barter bo'lsa qilaveramiz, lekin endi misol uchun aytaylik bir 1,5-1,000 yetmay qolsa dokumentgacha 15-20 kunga murosa qilamiz. Kelishilinadi. Endi uzoq muddatga variant kimki o'rnatib yo'l deyaptilar, lekin oz muddatga qiziqib ko'rasizlar. Telefon nomer 99 363 73 73 telefon qilasizlar do'stlar. Mashinaning holati yaxshi. Meksika olmoqchi bo'layotgan JSV rang ma'qul keladiganlarga albatta tavsiya qilaman mashinani. Ha, 01 o'zi? Yo'q, 03. Ha, 03 06 qilindi. Obunachilar 03 06 qilinibdi. Ko'ringlar, o'zimiz obunachilardan ekan, sizlarga o'xshagan. Bir ko'rsatib bering aka deyshodi, mana syomkalarini qilyapmiz. Ko'ringlar-chi. 74-yil mashina. Balon holatlari yaxshi. Gentro degan balonlar qo'yilibdi. Akalar o'zlariga tayyorlashayotgan ekan mashinani. Endi bir sotiladigan, sotilyapti. Sidinalar 07 qilingan. Poli ko'ringlari bor. Multirul tarpetka holatlari yaxshi. Hafshikani chiroyli holatda. Magnetofoni yo'q, bas bor. Motor ishlab turibdi, hozir yurgizishdi. Ko'rsatib o'tamiz. Motori 03 mi buni endi? Motori 03, tashqi ko'rinishlari 06 qilindi. Akkumulyator holati yaxshi. Endi aka, asosiysi buni motori, hadavoy, muz qanaqa yaxshimi, ovozlari bo'lsa borini aytib yurganimiz yaxshi. Muzlarda ovozi yo'q-a? Yo'q, ovozi yo'q. Egalari demak, bexijolat deyishyapti. Inkrasiyasi 100% bo'lsa kerak-ku. Yurish-turishlari tekismi aka? Yaxshi. Sizni bosib yurib beradimi aka? Xo'p. Pulini aytaylik buni aka. Kelishtirib oladigan qilib aytaylik. Eshitgan odam ma'qul ko'rsa telefon qiladi, kelishib ketasizlar aka. Endi biz 20 dan o'tib beramiz aka. 20 dan o'tib beramiz deb turibmiz. Kelishtirib beriladi. Bu ham o'zi o'shanga tortadi aka. Ha, endi ancha-muncha harakat qilindi. Motori yaxshi deyilyapti. Masla emaydi aka. Rullar qo'yilibdi, multirul. Qiziqqanlar bo'lsa grammi chiqadi aka. Grammlar bo'lsa grammi chiqadi. Grammi chiqadi. Behizola. Buni aka variant nasiyasi qana bo'ladi endi? Zarliga sotyapmiz. Ha, pulni bo'shatamiz. Dokumentatsiyani daverini soldi sotdi qilamizmi? O'zimiz partiya. Dokumentlarda muammosi yo'q. Qiziqqan do'stlarimiz bo'lsa, albatta aloqaga chiqinglar, akalarimiz kelishtirib berishadi. O'zimizni obunachilardan Barakot o'z kanalidan telefon qilyapmiz, sizlarga ozmoq kitkasi ham qilib beriladi, aka. Telefon nomer aytib qo'ysang. 99 539 4245. 539 4245. Bozoringizni bersang aka, salomat bo'lasiz, eson bo'lasiz.